bilasizmi? Boylik, mansab, bularning barchasiga o'zimiz erishgandek go'yo. Lekin Allohning rahmatisiz hammamiz bir pulmiz. Hozir hikoya qilib beradigan voqeam ham aynan bo'lib o'tgan voqeadir. Bir meshkobchi odatiy hayot tarziga ko'ra suv sotgani yo'lga chiqibdi. Yo'lda o'tgan ketgan odamlarga suv sotibdi. Va odatiy joyi bozorga boribdi. Bozorda ham kun yarimiga qadar suv sotibdi. Va uyga qaytmoqchi bo'libdi. Uyga qaytar chog'ida bozorning darvozasi yonida bir bolali tilamcha ayolga ko'zi tushibdi. Tilamcha ayolning ko'zlari xasta. Bu xastaligi esa bolasiga ham o'tgan edi. Tilamcha ayol o'tgan ketgandan zorlanib sadaqa so'rar edi. Lekin unga hech kim parvo qilmasdi. Meshkobchi ayolga biroz tikilib turdi-da, ayolga cho'mdi. Tilamchi ayolga yordam bergim kelyapti-yu. Lekin mening topgan pulim bir kunlik oilamning yashashiga ham zo'rg'a yetadi-da. Mayli. Unga moddiy tarafdan yordam bermasam ham sotayotgan suvimdan tekinga beraman. Alloh yo'lida deb o'ylab turgan joyida tilamchi ayolning bolasi kelib meshkobchidan aka suyingizdan bering deb qo'liga pul ushlatib qo'ydi. Meshkobchi bu holatdan keyin muzlab qoldi. Nima qilishini bilmay qoldi. Pulni olishini ham berishini ham bilmadi. Bola suvni olib onasining yoniga ketdi. Meshkobchi esa xayolga cho'mdi. Xayollari tarqagach nima qilib qo'yganini tushundi. Va pulni qaytarib bermoqchi bo'ldi. Pulni qaytarib berish uchun tilamchi tomonga qaragan edi. Ne ko'z bilan ko'rsin ki tilamchi ayol ham, bolasi ham yo'q edi. Meshkobchi yana xayolga cho'mdi. Meshkobchining xayoliga savollar ketidan esa javoblar kelardi. Nima qilib qo'ydim? Axir mening niyatim xolis edi-ku. Meni shayton yordam urdi. Yoki Alloh sinadimikan? Eh, nima bo'lganda ham qo'limdagi qushni uchirib yubordim. Meshkobchi o'ylab ketar ekan, yo'lda meshkobchining joni uzildi. Xulosa, bizga berilgan boyliklar, mansab faqat o'zimiz uchun emas. Raxmonning raxmatisiz, bu dunyoda hech kimmiz.